Aylading. Maxtumquli ajal soqasidan ichsang kerak. Xonimonu moli mulk davlatingdan kechsang kerak. Qancha g'iybat, qancha yolg'on so'zlaringni dod deb ochsang kerak. Pul sirot ko'prigidan dod deb o'tsang kerak. Qilichdan o'tkir, qildan ingichka yo'llar hali oldindadir. Bulbul ovozli hofizni sha'niga bir guldiroz qarsak bo'lsin, do'stlar. Rahmat sizlarga, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Chiroyli kuy qo'shiqlarni eshitdik, maza qildik, dam oldik, yayradik. Klassik qo'shiqlar dilga jo bo'ladi, dona dona kamtarlikni eslatadi, manmanlikni sindiradi, chiroyli terma bo'ladi. Aka ukalar orzu qilgan, niyat qilgan ham hovli to'yi, ham sunnatning barokati barchasi mujassam bo'lib shakllanib, davra davra biz ahli davra bo'lib o'tiribmiz. Xudoyim bandasini qilsa sarafroz, yelkasidan rizq to'kilar ham qishi, ham yoz. Kishi mehnat bilan nom qozonmasa, topgan davlatini poyoni bo'lmas. So'zlaganda so'zini pamini yetmasa, qutular o'limdan gumoni bo'lmas deya, barcha do'stlarga yaxshi kayfiyat bilan, bugungi sunnatning barokati bilan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan qolgan udum poklanish to'yi bilan yana bir karra muborakbod etib, barcha do'stlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun ulfat bo'lgin, ulfat doimo el ichra donolar bilan yayramoq yaxshi jahonda yor oshnolar bilan. Yerni sel buzsa yomon, odam buzilar odam bilan. Suhbat et odam shunosu odamiy olimlar bilan. Boshi daryo bo'lsa, oqqan ariq doim oqar. So'zlashib bildim bu so'zni fikri daryolar bilan. Laqmayu hovliqmalar qalbingni kir qilgay mudom, cho'lni chang etgan quyundek qancha da'volar bilan. Zohiriy har oshno chin oshno bo'lmas emish, har o'simlik bog' aro mehri giyoh bo'lmas emish. Qayta qayta so'zlasang el ichra donolar so'zin, bo'lsa so'z o'z o'rniga, hech hargiz xato bo'lmas emish. Sut bilan kirgan esa jon bilan chiqqay deydilar, har yomon o'z fe'lidan o'lmay judo bo'lmas emish. Bir birin qadriga yetkay odamiylar odami, bunday odamlarga olamda baho bo'lmas emish deya, barcha do'stlarga yaxshi kayfiyat tilab, marhamat qilib bir kalima dil so'zlarini, muborakbod etish so'zlarini elimiz nomidan, xalqimiz nomidan, qarindoshlar nomidan marhamat qilib Rajabboy buva eshon.